Audio Jungle. Табриклаймас, туылган күнү, достың шырын, бақтың мұбарағын, жүз ел яша, естайды бача, омат яр болсын сенге. Табриклаймас, туылган күнү, достың шырын, бақтың мұбарағын. Ассаламу алейкум, айз юртташлар, қадыры баланд, қадырдарлар, азиз обуначилар, барчангизге. Xayrli tong tilagan holda jamoamiz bilan birgalikda erta tong sahardan Allohimning bergan yana bir kunidan yana bir tabrigimizni boshlab oldik. Otajonlarimizni, onajonlarimizni tabriklaymiz. Qadri baland mehribonlarimizni tabriklab, xursand qilamiz. Tog' toshlarining chiroyi Lala gulohi bilan Xasta ko'nglimni quvonchi Ulkaman abru bilan Naylayin dardimga parvo Qilmadi kulgu bilan Oyning o'n beshi qorong'u Beshi yog'du bilan Umrini oshiq hamisha O'tkazar orzu bilan Assalomu alaykum, assalomu alaykum Ahli o'zbegimga, qora ko'zligimga Bizni kutganlarga, barcha obunachilarimizga Mana biz yana oynayi jahon orqali siz azizlar bilan diydorlashib turgan ekanmiz Bugun yaqinlar tabrigi loyihasining ijodkorlari Yana bir faizli xonadon tomon yo'lga otlanmoqdamiz. Bu albatta sir bo'ladi. Dasturimiz davomida bilib olishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Ne sinovlardan o'tgan bu, ne sabrlardan o'tgan bu.